o'zining tabiati, mehnatkash xalqi va ijodkorlari bilan faxrlanadigan Qumqo'rg'on tumanida O'zbekiston davlat filarmoniyasi Andijon viloyat bo'linmasi namunali maqom ansambli xonanda, sozanda va raqqosalari o'z san'atlarini namoyish etib qaytdilar. Unda so'zga chiqqanlar mamlakatimizda milliy qadriyatlarimizni tiklash, saqlash va avlodlarga yetkazish yo'lida olib borilayotgan amaliy ishlar haqida gapirdilar. Xususan, Termiz shahrida o'tkazilayotgan festival orqali asrlar davomida shakllangan madaniy, ma'naviy boyliklarimizni ko'z qorachig'idagi asrash kabi ezgu maqsad ko'zlangani, xalqaro aloqalar bilan birga viloyatlarda sayqallangan an'analarimizni targ'ib etish maqsad qilingani ta'kidlab o'tildi. Andijon viloyati madaniyat xodimlari bugun tumanimizda mehmon bo'lib o'zlarining bayramona chiqishlarini namoyish etmoqda. Mana shunday festivallarning o'tkazilishi nafaqat milliy qadriyatlarimiz, an'analarimiz, balki insonlarni bir-biriga yaqinlashtirishda ham o'zining amaliy yordamini bermoqda. Tumanimizda joylashgan Iskandar ko'prik tarixiy obidasini ko'rish uchun bir qancha turistlar, viloyatimizdan kelgan mehmonlar tashrif buyurib, o'sha Iskandar ko'prik, Janubiy Surxon suv omborlari bilan ham tanishib, o'zlari katta taassurotlar bilan qaytayotganligini isbotlab turibdi. Andijon va Surxondaryo viloyatlari savdo-sotiq, ilmiy amaliy aloqalar bilan birga madaniy-ma'rifiy hamkorliklarni ham mustahkam yo'lga qo'ygan. Bu Qumqo'rg'on safarda ham yana bir kara o'zining isbotini topdi. San'at xodimlari bizni Qumqo'rg'on tumanimizga kelib, aholiga o'zlarining chiqishlarini qildi. Biz bundan juda minnatdormiz. Mana shunday festivallar ko'proq bo'laversin. Biz keksalar ularga rahmatlar aytib qolaveramiz. Sozandalarning dilrabo kuylari, mumtoz maqomlar, estrada xonandalarining chiqishlari, raqqos va raqqosalarning muqomlari yig'ilganlarga ko'tarinki kayfiyat baxsh etdi. Mezbonlar ham o'zlarining san'at namunalarini namoyish qildilar. Guruh a'zolari Qumqo'rg'ondagi tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan yodgorliklar bilan tanishdilar.